Kiranglar, bugun Mostbetdan полный ro'yxatdan o'tib, qanday balans olish kerak, nima qilish kerak. Aka, ko't ekansiz deganlar uchun mana лично qoldirib qo'ydim. Qanday bonus olib, qanday chiqarish kerak, hammasini yozinglar, o'rgataman полностью. Birgita ебан larga, короче, akkaunt ochgan, na promokod o'tgan, na hech nima o'tmagan, yana bonus so'rab turibdi. Qo'toqdan beraman man dedim. Ебан dedim, promokoddan o'tsang, даже bizlar pul tarqatamiz dedim. Hammasini ko'rsatdim. Bittasini qilmagan, yana sizga karta raqam tashlaydi mana. Mana. Hech nima yo'q, karta raqam, всё. Tashlab berdim sizga. Ha, boshqalarga, короче, o'zim aytgan ishlarimni qilaman. 5 000, 20 000, 30 000, даже 50 000 ham ketadi даже. 200 000, 300 000 ham tashlab berganmiz. Даже mana 20 000ni 200 000 qilib chiqara olganlar bor, qaranglar. Kirasizlar, bonus ochib bosasizlar. Kim qayerda bo'lsa, ana o'sha yer belgilaydi. Telefon nomeriga kelayotgan bo'lsak, qaranglar, telefon nomerlarini terasizlar. Keyin oxirida telefon raqamlaringga, короче, telefon qiladi. Mostbetni o'zidan oxiridagi nomer telefon qiladi, masalan. Masalan, mening nomerim shunday shunday bo'lsa, shunday bo'ldi, masalan, 32 22 22 deb qiladi, masalan. Xuddi shunday sizlarga ham qiladi. Faqat 4 ta mana shu oxirgi raqam qiladi. O'sha sizlarga mana bu yerda kod bo'ladi. Elektron pochtaga o'tasizlar, yangi parol, keyin promokod, всё. Один клик eng yaxshi, eng zo'r variant. Bu yerga ICFR, ICFR ham promokod ishlaydi, masalan. Agar bu admin qilib turib FK fake promokod ishlaydi, или ICFR, или fake promokoddan o'tasizlar, keyin yozinglar, sizlarga men sizlarga bu qanday bonus olib, nima qilish, hammasini o'rgataman. Bonus bermasa. Всё, bosamiz. Keyin sizlarda ham, короче, shunday ochiladi oyna, shuni rasmga olib qo'yasizlar, xuddi sizlarda ham xuddi shunday chiqadi. Eng kami, короче, 10 000 so'm bo'ladi depozit qilish. Короче, bu yerda o'chiramiz. Bu 250 000, блядь. 125 ko'rsatyapti, 10 000 so'm. Bosamiz. Va karta raqam, yil, всё, bo'ldi. Qaranglar. Tepadan настройка ga o'tamiz. Mana profil, profildagi настройка. Shu yerani narsalar to'g'irlab chiqasizlar. Bu yer kerak emas. Keyin elektron pochta yoqib qo'yasizlar. Keyin mana shu yerda полностью to'ldirib chiqasizlar. Elektron pochta, telefon nomeri, shu telefon nomerlaringga, короче, telefon qiladi. Oxirida 4 ta raqam kod bo'ladi. Ism, familiya to'ldirasizlar, keyin yechib olmoqchi bo'lganlaring eng oson bo'ladi. Boshqa hech nima kerak emas. Mana bu yerda qolgandek, mana 5000, 5000, даже 2 martalab mana ketgan. Chunki shart bajargan, aytgan chiqqan, bo'ldi. Ha, okey, mana tushdi, okey, 20 000, rahmat. Ha, bir kunda yozdik odamlar. Ha, Mostbet, 1xBet shuni orqasidan olgan narsam. Telefon 16 Pro Max, 14 Pro Max, mana o'shalar. Ha, 16 Pro Max olib video olyapman, tirnoq bo'lgani uchun. Всё, shunaqa bo'ldi. Ro'yxatdan o'tasizlar, bonus olasizlar. Короче, agar aka men o'ynash bilmayman, sirini o'rgating desalang, полный o'rgatib beraman. Shu, короче, o'rgatib berganimga, masalan, 100 000 so'mga esa yutib olsalaring, o'shandan bir 10 000 so'm o'tkazib berasizlar, всё, нормально bo'ladi. Полностью o'rgatib ketaveraman.